Barchaga salom. So'nggi paytda tatuirovka chizish tobora ommalashib, asta-sekinlik bilan haqiqiy san'atga aylanmoqda. Bugungi kunda tatu ustalari odamlarga nafaqat kichik rasmlarni, balki hajmi katta bo'lgan tasvirlarni ham chizishlari mumkin. Ha, shunchaki ularga teginib ko'rishni xohlaysiz. Bugun aynan ular haqida gaplashamiz. Shundoq ekan yaxshiroq o'rnashib oling. Biz siz uchun dunyoning eng ajoyib 3D tatuirovkalarini to'plaganmiz. Tayyor bo'lsangiz, videoroligimizni boshladik. To'g'risini aytsam, ushbu tatuni birinchi ko'rganimda teriga chizilgan rasm emas, qandaydir kompyuter grafikasi deb o'yladim. Yo'q, rosti. Shunchaki usta qanchalik mukammal tasvirni yaratganiga qarang. Hatto uni ushlab ko'rgingiz keladi. Yaxshi tatu egasidan ruxsat olish kerak. Bilasizmi, menimcha bu yetarli emas. Хочу трогать. У тебя лишняя рука? U nima uchun buni qildi? Degan savol sizni qiynashni boshladimi? Afsuski, bu savolingizga javob bera olmaymiz. Bizda faqat bitta variant bor. Chunki u ajoyib va zamonaviy, yana biroz qo'rqinchli. Agarda bu g'alati va qiyshiq chiziqlarga qo'shimcha ravishda tishlarni chizishganda, g'alati bolalar filmidagi personaj kelib chiqardi. Suhbatdoshingiz sizdan zerikib muloqot qilishni istamasa, o'zingiz bilan o'zingiz gaplashishingizga to'g'ri keladi. What's wrong, McFly? Chicken? What did you call me, Griff? Ushbu tatu egasi faxrlanib o'z qo'li bilan suhbatlashishi mumkin. Ha, albatta, axir u yerda odam yuzi bor. Aytishlaricha bo'yinga tatu chizish juda og'riqlik bo'larkan. Bundan tashqari agar kerak bo'lsa, bunday rasmni kiyim ostiga yashirib ham bo'lmaydi. Ammo bu qanchalik ajoyib chizilganiga qarang. Bu shunchaki rasm emas, balki deyarli fotosuratga o'xshaydi. Ehtimol tripofobiya bilan og'rigan odamlar teshiklarni to'planishidan qo'rqishi va bunday tatuvdan dahshatga tushishlari mumkin. Umuman ularni tushunsa bo'ladi. Songa chizilgan chuqurchalar deyarli haqiqiyga o'xshaydi. Uni yaqindan ko'rsangiz, u shunchaki chizilgan rasm, tekkiz va zararsiz. U yerda asalarlar ham bor ekan. Mexanizmlarni sevuvchilar kabi bu bola ham mexanizmlarni sevadi. Bir xitoylik tatu ustasi qo'lini silkitib kuf-suf qilgan edi, bolaning qo'li deyarli mexanik qo'lga aylandi. Garchi qishki askar variantidan uzoq bo'lsa-da, buni tomosha qilish maroqli. Bu qiziqarli va g'aroyib g'oyalardan biridir va shu bilan birga biz ko'rgan eng yuqori darajadagi asarlardan biri. Lekin bilasizki, odatda barmoqlarni chizmalar bilan yopishga yoki umuman tegmaslikka harakat qilishadi. Lekin ularni shamga aylantirish bu haqiqatdan ham o'ziga xosdir.
Dastlab sizning oldingizda qandaydir eski kitobdan olingan rasm turganga o'xshaydi. Keyin esa qandaydir Budda ibodatxonasi devoridagi rasmga. Keyin kameralar ozgina siljiganda bu devorning qo'li borligini ko'ramiz. La'nati, bu odam beli ekan. Boy. Bu hindlar xudosi Ganeshning tasviri. Ha, juda ajoyib ish. Kimdir bir filmni 10 marta takror va takror ko'radi. Yana kimdir qahramoni tasviri tushirilgan plakatni sotib oladi va boshqa narsalar. Lekin kimlardir bular bilan cheklanib qolmaydi. Mana haqiqiy muxlis. Azizlar, videomiz shulardan iborat edi. Agar videomiz yoqgan bo'lsa, like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha, xayr.